الله تعالى وچون بو نرسلار ارزمستر او دنيا الدنيا ملعونه وملعون ما فيها لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضه ما سكى كافرا منها شربت ماء رسول الله صلى الله عليه وسلم айтыптылар دنيا ملعوندر و اوندагы нарсалар ملعوندر بو دنيا اللهнинг назарида шунчалар арзимас қадрсизки agar dunyo Allohning nazdida chivinning qanotcha qimmatga ega bo'lganida edi. Ya Rabbi ya Rabbi inni as'aluka al-afwa wa lam yaqfu. Xo'sh, biz nima uchun bu yerdamiz? Hayotdan maqsadimiz uylanishmi? Hayotdan maqsad ajoyib kiyimlar kiyishmi? Yashashimizdan maqsad katta uy qurishmi? Shuning uchun ham shu yerdamizmi? Yoki Alloh taologa ibodat qilish uchunmi? Alloh subhanahu va taolo bizlarni nima uchun yaratdi? Va yana qisqa vaqtga. Agar Alloh sizga umr bersa, u sizga qancha umr beradi? 80 yilmi? 90 yilmi? 100 yilmi? Xo'sh, keyinchi? Siz bu dunyoni tark etayotganingizda o'zingiz bilan nima olib ketasiz? Allohga qasamki, birodarlar, bu dunyo shunchalar arzimaski, siz buni sezmayapsiz. Alloh taolo bizga bu dunyoda qisqagina muddat berdi. Unga ibodat qilishimiz, zikr qilishimiz, ulug'lashimiz uchun, hayotimizda dinni joriy qilishimiz uchun. Ha, ikkita narsa bu dunyoda borligingizdan maqsad ikkita: hayotingizda dinni joriy qilish va yer yuzida dinni joriy qilish. Ha, oddiy. Ya'ni din o'zingizning va boshqalarning hayotida. Mana sizning hayotingizdan maqsad. Shuning uchun siz bu yerdasiz. Allohga qasamki, birodarlar, Alloh subhanahu va taologa bu narsalar arzimas. Sizning qancha pulingiz bor? Nechta mashina haydaysiz? Sizning uyingiz qanchalar katta? Uyingizning nechta xonasi bor? Ehtimol hamma liboslaringiz bordir. Alloh taolo uchun bu narsalar arzimasdir. O dunyo, al-dunyo mal'una va mal'unun ma fiha. Law kanat ad-dunyo ta'dilu 'inda Allohi janaha ba'uda ma saka kafiran minha sharbat ma. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytayaptilar: dunyo mal'undir va undagi narsalar mal'undir. Bu dunyo Allohning nazdida shunchalar arzimas, qadrsizki. Agar dunyo Allohning nazdida chivinning qanotcha qimmatga ega bo'lganida edi, kofirni undan bir xoplam suv bilan ham sug'ormas edi. Birorta kofirga ham bir xoplam suv berilmasdi. Tasavvur qiling, bir kimsa Allohni, uning rasulini yomon ko'rsa, u islom dinining dushmani, ochiq oydin dushmani, ammo Alloh haligacha ularga beradi. Haligacha ular ustidan uning eshiklari ochiq: boylik, mashinalar, ayollar, saroylar, imperiya, hukumatlar. Alloh beraveradi. Nima uchun? Chunki Alloh uchun bu narsalar arzimas. Bu muvaffaqiyat emas. Siz bilan menchi? Siz va men musulmonlarmiz. Birlarimizga din berildi, birlarimizga hayot berildi. Insoniyatga berilgan eng buyuk mukofot. Eng buyuk mukofot bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va Qur'oni Karim. Bizchi? Biz tark etdik. Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yo'llarini tark etdik. Biz sunnatni tark etdik. Nima uchun? Birodarlar, biz nima uchun bunday qildik? Bu dunyo hayoti uchunmi? Mana shu dunyo uchunmi? Kim bu dunyodan ketayotganda o'zi bilan biror narsa olib keta olgan? Biz haligacha o'sha chuqurlarga qoqilyapmiz. Hamon aynan o'sha xatolarni qilyapmiz. Siz qaysi tomondasiz? O'zingizdan so'rang, siz qaysi tomondasiz? Alloh taolo tomonidamisiz? Payg'ambarimiz alayhissalom tomonidamisiz? Qaysi tomondasiz? O'zingizni ahmoq qilmang. Da'vo qilasiz, da'vo, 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 hamma ham gapira oladi. Agar shunchaki gapirish bizni jannatga olib kirganida edi, qadrdonim, hammamiz Firdaus jannatida bo'lar edik.
Biroq siz sahobalarga qarang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga qarang. Ular juda ham kam gapirganlar, ammo ko'p ish qilganlar. Bizchi juda ko'p gapiryapmiz, ammo juda kam amal qilyapmiz. Siz qaysi tomondasiz? Allohga qasamki, birodarlar, har bir inson baxtini qidiradi. Ha, biz muvaffaqiyatni izlaymiz. Har bir inson, u musulmon yoki musulmon emas, farqi yo'q. Hamma ham baxtli bo'lishni xohlaydi. O'yindagi asosiy o'yinchi bo'lishni xohlaydi. Alloh bizlarga rasulini yubordi. Alloh bizlarga Qur'onni yubordi. Biz uchun qaysi yo'l muvaffaqiyat ekanini, qaysi yo'l baxtga olib borishini ko'rsatdi. Bizchi uni tark etdik va nimaga almashdik? Biz nimaga almashdik? Yana odamlar so'rashadi, birodar, nima uchun musibatlar ichidamiz? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizlarni aniq yo'lda tark etdilar. Bizlarni aniq yo'nalishda tark etdilar. Undagi tun misoli kunduzdir. Bu yo'lda hech qanday tosh va tikan yo'q. Men sizlardan Alloh nomi bilan so'rayman. Tasavvur qilyapsizmi? U zot qanday tahorat olishni ham o'rgatdilar. Yo'q, shunchaki tahorat olishnigina emas, qaysi qo'ldan foydalanish? Qaysi qo'ldan foydalanishgacha? U zot bularning barchasini batafsil o'rgatib sizni adashtirib ketmoqchi deb o'ylaysizmi? U zot sizga aynan xaritani ko'rsatdilar. Ba'zilar mendan so'rashadi, birodar, din men uchun nega kerak? Eshityapsizmi, nega kerak emish? Din go'yoki siz uchun bir GPSdir. Din hayotingiz davomidagi GPSingizdir. Diningiz bo'lmasa siz qalbingizni yo'qotasiz. Siz qanotlaringizni yoyib orzu istaklaringiz ortidan quvayapsiz. Din esa GPS. Men adashdim, adashib qoldim. Nima qilishni bilmayapman. Dinni, GPSni yoqing. Oxirgi boradigan manzilingiz qayer? Jannat. Ajoyib. Siz xohlayotgan joylashuv, so'nggi manzil shumi? Unda u yerga olib boradigan yo'ldan yuring. Birodar, nima uchun vaqtingizni bekorga sarf etayapsiz? Yo'l shu yerda, yo'l aniq. Allohga qasamki, birodarlar, iltimos, bu narsani tushunishga harakat qiling. Alloh subhanahu va taolo siz o'zingiz bilan nima olib kelishingizga hayron qolish uchun kuzatmayapti. Bilasizmi, ba'zilar o'ylashadiki, qarang, men bu yo'lni bilaman, lekin men Alloh subhanahu va taoloni hayron qoldirmoqchiman va yana boshqa narsa qilishni xohlayman. Va Alloh subhanahu va taolo buni sizdan kutmaydi. Alloh taolo bizlarga aniqlab bergan, bu mening yo'nalishim, bu mening yo'lim, bu mening payg'ambarim deya. Agar siz uning yo'lidan borsangiz, siz muvaffaqiyatga erishasiz. Uning yo'lidan boshqa har qanday va hamma narsa sizni faqatgina halokatga yetaklaydi. Hattoki bu din niqobi ostida bo'lsa ham. Agar siz yangilik qilishni xohlasangiz, bu bir bid'at hisoblanadi. Agar siz ibodatingizni yangi bir turini o'ylab topishni o'ylasangiz, hattoki bu Alloh subhanahu va taolo uchun bo'lsa ham, agar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam uni qilmagan bo'lsalar, ishoning, o'sha bid'at sizni halokatga yetaklaydi. Alloh yo'lni juda aniq qildi. Bu yo'l mukammaldir. Ergashing va muvaffaqiyatga erishing. Ergashmayapsizmi? Bu yo'ldan yurmayapsizmi? O'zingizcha harakat qilyapsizmi? Xalok bo'lasiz, ishonavering.